Assalomu alaykum aziz do'stlar, 12-chi darsimizni boshlaymiz. Ushbu darsimizda biz qisqagina videorolik tayyorlashni o'rganamiz. Buning uchun bizda hozir mana bu yerda materiallarimiz bor. Ya'ni Najot ta'lim o'quv markazini materiallari, ya'ni videolari syomka qilingan. Xo'p, biz mana shundan hozir chiroyli video tayyorlashga harakat qilamiz. E'tibor berib ko'rsak, mana ba'zilar 25 kadr sekund, ba'zilar 50 kadr sekundda syomka qilingan. Ana o'shaning uchun hozir biz alohida o'zimiz uchun sequence ochib olishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni bizda hozir 2 xil kadr sekund mavjud, 25-50. Biz hozir o'zimiz uchun full HD 25 kadr sekund sequence, ya'ni kompozitsiya ochib olamiz. Full HD 25 kadr sekund asosiy komp deb qo'yamiz, asosiy kompozitsiya va darslik, ya'ni mana shu kadrlarimizni olib biz bu yerga tashlab olamiz. Ma'lumot o'rnini aytib o'tib ketaman. Agar bizda 50 kadr sekundli video bo'ladigan bo'lsa, biz uni 25 kadr sekundli sequence'ga tashlaydigan bo'lsak, bizda zaxiramizda yana 25 kadrimiz bor. Bu nima degani? Biz bemalol bu videoni 2 barobar sekinlashtira olamiz. Ya'ni sekinlashtirganimizda o'rtada kadrlar tushib, qotib-qotib sekinlashmaydi-da, silliq sekinlashadi. Ya'ni bu nima degani? Birinchisida 25 kadr sekundli videoni o'zini sekinlashtirdim. Bunisida esa sekundiga 50 kadr olingan videoni sekinlashtirdim. Farq juda ham katta. Kadrlarimizni ko'rib chiqishimiz mumkin. Mana bu yerda HD formatda olingan tasvirlar ham bor ekan. Va bular sekinlashtirilgan ekan. Hozir mana bu yerga 2 marta sichqonchamiz bilan bossak, kadrlarimizni kattaroq shaklga o'tkazib olamiz. Va mana bu yerda eng oxirgi kadrimizda bizga o'qituvchimiz kadr orti gaplarni o'qib berganlar. Xo'p, buni biz faqatgina ovozini olib qolib, videosini o'chirib tashlaymiz. Alt tugmasini bosib, tasvirni o'chirib tashlasak ham bo'ladi. Assalomu alaykum. Ismim Muhammad Javohir. Toshkent Xalqaro Vestminster Universitetining biznes axborot tizimlari fakultetini tamomladim va hozirda front-end dasturlash sohasida ishlab kelyapman. Telegramda mana shu joyini, ozgina joyini o'chirib tashlaymiz. Ishlab kelyapman. Telegramda mana o'z nomli kanalda. Xo'p. Kim mana bu yerda ozgina ovozini tushirib qo'yamiz, ya'ni har xil qo'shimcha ovozlar tushib qolgan bo'lsa, e'tibor beramiz. Keyin gapirayotgan paytda lablarda chapillash ham bo'lishi mumkin, o'sha joylarini olib tashlashimiz kerak bo'ladi. Kelyapman. Telegramda Mayoqoz nomli kanalda 70dan ortiq o'zbek tilidagi video darslarini joylaganman va bu bir va darslarni joylaganman va mana shu joydan ham ozgina o'chirib tashlaymiz. Ana joylaganman va mana bitta nafas olgan joyi ham bor ekan, shu joyini ham ovozini tushirib qo'yamiz. Darslarni joylaganman va bu bilan birga Najot ta'lim markazida front-end dasturlash mana shu joyda ham ozgina olib tashlaymiz. Markazida front-end bitta chapillagan joyi ozgina bor ekan. Bizda front-end dasturlash o'quv kursida dars beryapman. Shu joyidan ham ovozini olib tashlaymiz. Bu o'quv kursimiz davomida o'quvchilarimiz HTML, CSS va JavaScript texnologiyalari va JavaScript texnologiyalari yordamida turli murakkablikdagi saytlarni tuzishni o'rganishadi. Darslarimiz davom o'rganishadi. Darslarimiz davomida bu texnologiyalarni chuqur o'rgatishga va ular haqida haqida
va ular haqida ham nazariy ham amaliy batafsil ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Kursimizni muvaffaqiyatli bitirgan o'quvchilarimiz mana shu joyda ham to'xtab gapirgan joy bor ekan. Muvaffaqiyatli bitirgan o'quvchilarimiz shu sohada ishlay oladigan darajadagi tajribaga ega bo'ladilar. Shu bilan birga kurs oxirida ularda saytlar tuzish jarayoni qanday kechishi haqida aniq va batafsil ma'lumot, ishga kirish bo'yicha tavsiyalar va tayyor portfolio bo'ladi. Sayt tuzishni o'rganmoqchimisiz? Unda sizni kurs Siz, unda sizni kurslarimizda kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Juda yaxshi. Biz ovozimizni video uchun tayyorlab oldik. Ana endi bu ovozlarimizni kontrol bilan H ni bosamiz va kontrol bilan V ni bosib boshiga olib kelamiz ovozlarimiz. Ana endi biz montaj qilayotganimizda har bitta videoni birinchi tasvirlarni ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Sababiki bizda qanday tasvirlar borligini o'zimiz ko'rib chiqqandan keyin tasavvur hosil bo'ladi montaj uchun. O'shaning uchun ketma-ketlik bilan kadrlarimizni ko'rib chiqamiz. Xo'p, yaxshi. Har bitta narsani boshlayotganimizda, ya'ni video rolik bo'ladimi yoki kino bo'ladimi, biz asosan o'sha manzilni umumiy planidan boshlasak, ya'ni voqea qayerda bo'layotganligi yanada aniqroq bo'ladi. O'shanda gap nima haqida ketayotganligini odamlar anglash osonroq bo'ladi. O'shaning uchun har bitta narsani boshlayotganda imkon qadar umumiy plandan boshlasak va o'sha manzildan boshlasak yaxshiroq bo'ladi. Va bu manzilimizni ham hozir kontrol H bilan ovoldik va bu yerga joylashtirdik. Bularning ovozini butkul o'chirib tashlayman, chunki ularning ovozi bizga kerak bo'lmaydi. Xo'p, biz hozir ustozimizni ya'ni tashqaridan kirib kelayotgan jarayondan ko'rsatamiz. Xo'p, uning uchun biz mana bu kadrlarni olishimiz kerak bo'ladi. Ularni kontrol H bilan oldim. Hattoki mana buni umumiy kontrol H bilan oldim. Bularni oxiroq qo'yib turamiz. Va kontrol V bilan bu yerga tashlab oldim. Keling, hozir biz musiqamizni qo'yib olamiz. Musiqamizni boshqa yo'lakka qo'yib olsak, chunki bu musiqamizni videosi ham bor, biz videosini olib tashlaymiz va audiosini o'zini olib qolamiz. Mana videosini alt tugmasi bilan bosib belgilab, delete tugmasini bosdim va videoni olib tashladim. Xo'p, musiqamiz bosh ozgina uzunroq ekan, ya'ni biz xohlardikki, mana shu ritmdan ustozimizni kirib kelishlarini. O'shaning uchun ozgina boshini qisqartirsak zarar yo'q. Qisqartiramiz va Ctrl Shift D ni bosib turib, sekin musiqamizni balandlatamiz. Va juda yaxshi. Ana endi ustozimizni kirib kelishlarini qo'yamiz. Xo'p. Boshini kesib tashlaymiz. Kadrlarimiz ko'rib turganingizdek, juda sekin. Boshida kirishlarini, harakatlarini ozgina tezlashtiramizda, keyin sekinlashtirilgan kadrda davom ettiraveramiz. Uning uchun nima qilamiz? Kadrlarimizni tezlashtirishni bir nechta yo'llari bor. Misol uchun Ctrl R ni bossak, Ctrl R ni speed degan joyi bor. Misol uchun deylik, umumiy kadrni 500 ga ko'paytirdik. Ko'rganingizdek, kadrlarimiz tezlashib ketdi. Endi Ctrl R ni bosib turib, uni aksini qilsak, misol uchun deylik 50 ga kamaytiradigan bo'lsak, 2 barobar kadrimiz sekinlashib ketadi mana. O'shaning uchun Ctrl R ni bosib 100% ga qaytaramizdi va boshqa uslub bilan yana foydalanamiz. Misol uchun mana bu joyda FX belgisi bor, 10 tugmani bosib turib timer mapping speed va mana bu liniyalar chiqadi. Bu chiziqlar bilan biz tezligimizni boshqarsak bo'ladi. Misol uchun deylik, Ctrl ni bosib tursak qo'yib yubormasdan mana bu joyda kursor va plus paydo bo'ladi. Sichqonchamizni chap tugmasini bosadigan bo'lsak, bizda mana bunday chiziq va nuqtani chiqarib beradi. Endi Ctrl Z qilamiz, bu nuqtamizni sal boshroqga qo'yamiz. Va deylik, ustozimiz mana shu yergacha
Mana shu joyga ham tezlashib kirib kesildi. Va kontrolni bosib turib, yana bitta nuqtani qo'yib olamiz. Va ortadagi chiziqni agar tepaga ko'taradigan bo'lsak, ushlab qo'yib yubormasdan. Mana pastda foizi bor, qancha foizga tezlashayotganligi to'g'risidagi ma'lumot. Mana deylik, to'g'ri atrofida tezlashtirdik. Yana ozgina tezlashtiramiz. Endi qarang, hozir tezlashib kirib, birdaniga sekinlashib qolyapti-da kadrimiz. Biz xohlardikki, pog'ona-pog'ona sekinlik bilan, ya'ni kadrimiz sekinlashsa. Uning uchun nima qilamiz? Mana bu nuqtalarni oldiga sichqonchamizni olib kelsak, agar pastda ikkita tomonga strelka paydo bo'ladi. Mana. Va buni agar tortadigan bo'lsak, mana ikkita nuqta bir-biridan ajraladi. Va mana bunday pog'ona paydo bo'ladi, ya'ni sekinlik bilan sekinlashadi. Ana endi buni misol uchun deylik, sal orqaroqqa tortib, mana bu birinchi nuqtamizni oldinroqqa tortib, ya'ni buni boshqarsak ham bo'ladi. Va mana bu nuqtani bosadigan bo'lsak, o'rtada bunday chiziq paydo bo'ladi. Ya'ni buni chap tomonga agar chichqonchani chap tugmasini bosib qishaytiradigan bo'lsak, bizda mana bunday chizig'imiz sal bukiladi, yanada tezligimiz chiroyliroq bo'ladi. Xo'p, ana endi ko'radigan bo'lsak, mana shu joydan kesamiz. Mana bu joydan chiqayotganlarni qo'yamiz, sal qisqartiramiz va bu joyga qo'yib olamiz. Mana shu joydan uzaman. Juda yaxshi. Va kadrimizni olib qolamiz. Mana bu oldilari bilan chiqayotgan joylarini saqlab qo'yamiz. Sal qisqartiramiz. Va orqa tomondan olingan kadrimiz ham bor. Mana bu. Mana shuni ham qo'yamiz. Birinchi. Kadrdan kadrga o'tayotganimizda ham iloji boricha bir xil plan bo'lib qolishga harakat qilmaslik kerak, ya'ni misol uchun hozir orqa tomoni bilan chiqyaptilar. Va yana orqa tomon bo'lib qoldi. Bu juda ham zerkarli bo'lib qoladi. Iloji boricha sal ochadigan bo'lsak, agar kadrimizni yoki bu tomonni sal ochadigan bo'lsak, mana bu tomonda oyoq harakatlari bor. Oyoq harakatlarini qo'ysak bo'ladi. Qisqartirib. Juda yaxshi. Ana endi orqa tomondan mana bu kadrimizni qo'ysak bo'ladi. Yaxshi. Bu kadrimizni olamiz. Endi buni boshini ozgina tezlashtirib, sekinlashtirsak chiroyliroq chiqadi bu joyda ham. Speed. Yoki bo'lmasa mana bu joydan ham speed. Kontrolni bosib turamiz, nuqtamizni qo'yamiz. Misol uchun mana shu joygacha tezlashtiramiz. Va buni ozgina yaqinlashtiramiz bir-biriga. Va mana bu joyini ochamiz. Keyin buni sal yaqinlashtiramiz bir-biriga. Mana shu joydan kessak bo'ladi, juda yaxshi. Boshidan bitta ko'ramiz. Ozgina ochib ko'ramiz. Yo'q, mana shu holatda. Juda yaxshi. Ana endi bitta o'rtadan перебивочный кадр deyiladi. Rus tilida bo'luvchi kadr desak ham bo'ladi. Shuni o'rtaga joylashtirib va keyingi kadrimizga o'tsak yaxshi bo'ladi. Hozir mana shu joydan mana shu kadrni qo'yishimiz kerak edi, lekin biz birinchi bo'lib turib mana bu kadrni qo'yib olamiz. Hmm.
Xo'p. Ozgina o'sha ki scale berib qo'yaylik. Taxminan 105 atrofida. Juda yaxshi. Ana endi pastdagi ovozimizni, za kadrlarimizni sekin moslashtirsak bo'ladi. Hozirgina kirish qildik, taxminan 10 sekundcha musiqamizni ovozini pasaytirib, ustozimizning ovozini qo'yish mumkin bo'ladi. Buning uchun kontrolni bosib turasiz, audioga ham nuqtalarni qo'yib olasiz. Qo'yib yubormasdan kontrolni va bir tomonni pasaytirsangiz, sekinlik bilan pasayadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Boshdagi ozginasini kesib tashlaymiz. Assalomu alaykum. Va ozgina suramiz. Mana bu joydan audio, ya'ni o'zlarining ovozlari kadr ortida ketsa chiroyliroq chiqadi. Assalomu alaykum. Ismim Muhammad Javohir. Toshkent xalqaro Vestminster universitetining. Xo'p, umumiy ovozlarni ozgina balandlatamiz. Hammasini belgilab turib, 10 tugmamizni bosib, audio gain'ga o'tadigan bo'lsak, taxminan 5 dB'ga ko'taradigan bo'lsak, biznes axborot tizimlari fakultetini tamomladim va hozirda ovoz obrobotkasini keyingi darslarimizda yanada chuqurroq o'rganamiz, inshaalloh. Va mana bu joyda audioimiz pasaygan joyidan ozgina shift tugmasi bilan nuqtalarimizni sursak bo'ladi. Mana alohida belgilab turib, yoki umumiy belgilab sursangiz ham bo'ladi. Shift bilan sursangiz tepaga pastga chiqib ketib qolmaydi. To'g'ri suriladi. Assalomu alaykum. Juda yaxshi. Assalomu alaykum. Ismim Muhammad Javohir. Xo'p, sinf xonamiz juda ham uzoq bo'lganligi uchun biz hozir bu yerdan jump cut uslubidan foydalansak bo'ladi. Assalomu alaykum. Mana shu ritmga kesdim. Ozgina yurg'izamanda. Kesib tashlayman, o'rtasidan kadrni olib tashlayman delete tugmasi bilan. Assalomu alaykum. Ismim Muhammad Javohir. Shu ritmdan ham ozgina kesib tashlab yopishtiraman. Assalomu alaykum. Ismim Muhammad Javohir. Yanada ozgina kessak bo'lar ekan, masofa juda qisqa bo'lib qoldi. Assalomu alaykum. Ismim Muhammad Javohir. Juda yaxshi. Shundan kesamiz. Agar mobodo kimgadir jump cut uslubi yoqmagan bo'lsa, o'rtasiga mana bunday Ctrl D ni bosadigan bo'lsak, cross tashlab beradi va buni ozgina qisqartirib qo'ysak, mana bunday effektimiz paydo bo'ladi. Assalomu alaykum. Ismim Muhammad Javohir. Alaykum. Ismim Muhammad Javohir. Toshkent xalqaro. Juda yaxshi, bu uslub ham juda go'zal chiqdi. Va davom etamiz. Bu kadrlarni ozgina yaqinlashtirib olamiz. Xo'p, mana bu joyda 2 marta kirgan ekanlar, birinchi martasida o'xshamay qolgan shekilli buni olib tashlaymiz. Va ko'rib chiqamizda 2 marta olingan kadrlar, 3 marta olingan kadrlar bo'lishi mumkin. O'sha joylarga biz qaysi kadrlar yaxshi chiqqan bo'lsa, qolgan eskilarni, yaxshi chiqmagan kadrlarni olib tashlashga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Ana endi talabalardan ozgina ishlab o'tirgan jarayondan qo'yamizdi, keyin ustozimiz kirib kelganlarni qo'yamiz. Shunda juda ham yaxshi bo'ladi. Toshkent xalqaro Vestminster universiteti. Va yana bitta kadr qo'yamiz. Bu talaba ishlab o'tirgan joyini olib olamizdi. Mana Ctrl X bilan Ctrl X bilan Ctrl V ni bosib turib, bu yerga olib kelib olamiz. Vestminster universitetining biz juda yaxshi. Iloji boricha boshiga e'tibor beramiz. Boshi juda ham qirqilib ketmasligi kerak bo'ladi. Shu narsalarga juda ham e'tibor beringlar. Vestminster universitetining biz juda yaxshi. Toshkent xalqaro Vestminster universitetining biznes axborot. Qani endi ustozimizni kirib kelishini qo'ysak, juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni buni qilganimizda maqsad hozir mana ustozimiz
Buyurdu ketyapti-yu, lekin hali xonagacha borishga vaqt bor. Darrov eshikni ochib kirsalar, ozgina montajimiz yaxshi chiqmay qolishi mumkin. O'shaning uchun mana ketyaptilar. Ozgina vaqt bolalar ishlayotganini qo'yib turib, keyin u kishi kirib kelganlarni qo'ysak, yanada montajimiz chiroyliroq bo'ladi. Ya'ni biznes axborot tizimlari fakultetini tamomladim. Juda yaxshi. Kesdik mana shu joydan. Tamomladim va hozir front-end dasturlash sohasida ishlab kelyapman. Xo'p. Keyingi kadrimizni ko'ramiz. Ustozimiz mana bu yerda o'tirgan joylarini qo'ysak bo'lar ekan. Ctrl X qilib olamiz. Biznes axborot tizimlari fakultetini tamomladim va hozirda front-end dasturlash Ozgina uzoqroq bo'lib ketdi, kadrimizni tamomladim va hozirda front-end dasturlash sohasida juda yaxshi. Front-end dasturlash sohasida sohasida mana shu joydan kesamiz. Tamomladim va hozirda front-end dasturlash sohasida ishlab kelyapman. Bu joyga ham hozir darrov misol uchun deylik, ustoz kirib keldi-da, hamma narsani tushuntirishga o'tib ketmaydi-ku, oldin hol ahvol so'raydi, boshqa qiladi. O'shanga ham ozgina o'rtaga qo'shiladigan kadrlardan qo'shib qo'yamiz. Ya'ni misol uchun deylik, mana bu yerda talabalar ishlab o'tiribdi. Ctrl V. Men dasturlash sohasida ishlab kelyapman. Mana shu joydan kesamiz. Sohasida ishlab kelyapman. Telegramda mana juda yaxshi. Iloji boricha agar musiqani ritmga terishga harakat qilsak ham videoyimiz juda ham chiroyli chiqadi. Mana shu kadrni ham olamiz. Front-end dasturlash sohasida ishlab kelyapman. Telegramda mana o'z nomli juda yaxshi. Hani endi ustozga o'tsak bo'ladi, dars jarayonlarini tushuntirayotganlarini qo'ysak bo'ladi. Juda yaxshi. Mana bu joylarda yaxshi chiqibdi. Mana shu joydan qo'ydik, yozayotgan joylarda. Oxirgi. Yaxshi. Mana shu kadrni ham olsak bo'ladi. Xo'p, bu kadrimizdan mana bu kadrga o'tsak ham bo'ladi. Chunki bu olisroq planda, taxminan agar bu planda bu kishimiz bosh oyoq turadigan bo'lganda, средний 2 da turgan bo'lardilar-da. Mana shu крупный planga o'tsak ham juda ham yaxshi bir-biriga qo'shiladi. Ctrl X ni bosdik, ikkalamiz. Ikkalasiga Nima yo'q o'z nomli kanalda 70 dan ortiq o'zbek tilidagi video. Mana shu joydan olaylik. O'z nomli kanalda 70 dan ortiq o'zbek tilidagi video. Ozgina O'z ochamiz. nomli kanalda 70 dan ortiq o'zbek tilidagi video darslar. Mana shunga iloji boricha harakatlarni bir-biriga ulasak ham yaxshi bo'lardi mana. Ko'ryapsizmi? Deyarli bir xil. O'z nomli kanalda 70 dan ortiq o'zbek tilidagi video darslarini joylaganman va bu bir yaxshi. Ishlab kelyapman. Telegramda mana o'z nomli kanalda 70 dan ortiq o'zbek tilidagi video darslarini joylaganman va bu bilan birga najot va iloji bo'lsa mana endi dars jarayonini kuzatib o'tirishganlarini kadrlarini qo'ysak juda ham chiroyli chiqardi va mana bu yerda detalli kadrlar ham bor ekan. Mana shu ikkita kadrni olsak ham mana shu ikkita kadrni olamiz va uchinchi kadrni olamiz. Ctrl V. Hozir bu kadrni bu yerga joylashtiramiz. Bu bilan birga najot deganman va bu bilan birga najot ta'lim markazida va bu bilan birga najot ta'lim markazida yaxshi va mana bu yerda yozayotganlarini qo'ysak front-end dasturlash o'quv kursida dars beryapman. Juda zo'r, juda go'zal. Mana shu joydan qo'yamiz. O'quv kursida dars beryapman. Bu o'quv kursimiz davomida o'quvchi yaxshi. Va bu bilan birga Najot ta'lim markazida front-end dasturlash o'quv kursida dars beryapman.
Bu okul kursumuz devamıdır, okulçularımız. Ana endi mana bu kadrlarimizga ozgina scale bersek, yanada menim chiroyli chiqsa kerak. Mana scale'ni bosamiz va taxminan 100 to'r qilamiz. Nuqtani oxirga surib qo'yamiz. Bu bilan birga najot ta'lim. Ana endi bunga teskarisini qilamiz. Misol uchun 105 scale qo'yamiz-da ularga. Oh, 105. Scale'ni bosib turib, orqaga 100 qilib qo'yamiz. Ya'ni bunda kameramiz o'quvchiga qarab ketyapti, bu yerda o'quvchidan uzoqlashyapti. Bilan birga Najot ta'lim markazida frontend dasturlash o'quv kursida dars beryapman. Bu o'quv kursimiz davomida o'quvchilarimiz yaxshi. Mana shu planni ham qo'yilikdi, yaxshi chiqibdi. Davomida o'quvchilarimiz HTML, CSS. Yaxshi. O'quv kursimiz davomida o'quvchilarimiz HTML, CSS va JavaScript. Juda yaxshi. Endi misol uchun talabalar bilan ishlayotgan jarayonlarni qo'ysak bo'ladi. Uning uchun darro tushuntirayotgan paytda bu tomonga o'tib ketsak, sal montajimiz chiroyli chiqmaydi. O'shaning uchun o'rtaga haligi bo'luvchi kadrlardan qo'ysak, mana shu kadrdan bitta qo'yamiz ishlayotgan jarayonlardan. CSS va JavaScript texnologiyasi. Mana shu kadrlarni o'zimizga olib olaylik hozir. Shu kadrlardan foydalanamiz. Ularni hozir surib turamiz. JavaScript texnologiyalari yordamida JavaScript texnologiyalari yordamida turli murakkablikdagi mana shu planni qo'ysak ham chiroyli chiqadi. Ulardan keyin ular yordamida turli murakkablikdagi saytlarni tuzishni o'rganamiz. Juda yaxshi. Ana endi bu tomonga o'tishlardan oldin yana bitta o'rtaga bo'luvchi kadrni qo'yamiz. Deylik, taxminan mana bu kadrni ham qo'ysak chiroyli chiqadi. Tuzishni o'rganishadi. Darslarimiz davomida bu juda yaxshi. Kadrni o'chirib qo'yamiz. Mana shu joydan ham qo'ysak yaxshi chiqar ekan. O'rganishadi. Darslarimiz davomida bu texnologiyalarni chuqur o'rgatishga va ular haqida ham juda yaxshi. Mana bu kadrni qo'ysak bo'ladi. Va xo'p. Mana shu 3ta kadrni olaylikda hozir. Yaxshi chiqar ekan. Endi mana bu kompyuterda yozayotgan jarayonlarni qo'ysak yaxshi bo'ladi. Va ular haqida ham nazariy ham amaliy. Va endi bu kadrni qo'ysak ham yaxshi chiqadi. Nazariy ham amaliy batafsil ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Ya'ni bir-biriga bog'liqda, qarang. Endi bu kishiga tushuntirayotgan jarayonni qo'ysak bo'ladi. Ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Kursimizni muvaffaqiyatli bitirgan o'quvchi juda yaxshi. Xo'p. Bularni olib tashlasak ham bo'ladi. Ana endi oxirgi mana bu joyda o'zlari ham ishlab o'tirganlari bor ekan. Juda yaxshi. Mana shu joydan qo'ysak ham bo'ladi. Mana shu kadrlarni olamiz endi. Oxirgi kadrlarni xo'p, detaldan boshlay qolaylik. Darro mana bu kadrdan bu kadrga o'tsak chiroyli chiqmaydi. O'shaning uchun birinchi detaldan boshlay qolaylik. Mana detalni olamiz. Detalni kadrni oldik, qo'ydik. Faqatli bitirgan o'quvchilarimiz shu sohada ishlay oladigan ishlab mana shu joydan qo'ysak yaxshi bo'lar ekan.
degan o'quvchilarimiz, shu sohada ishlay oladigan degan o'quvchilarimiz, shu shu joydan olamiz. Va mana bu yerda saytga kirayotgan joylari fakültet bitirgan o'quvchilarimiz shu sohada ishlay oladigan darajadagi shu joydan qo'yamiz. Shu sohada ishlay oladigan darajadagi tajriba va mana shu kadrni undan keyin qo'ysak bo'lar ekan. Buni oxiriga qo'yilikda, umumiy kadr bilan chiqib ketamiz. Mana shu kadrni qo'yamiz. Darajadagi tajribaga ega bo'ladilar. Shu bilan birga mana shu kadrni qo'yamiz. Ega bo'ladilar. Shu bilan birga tajribaga ega bo'ladilar. Tajribaga ega bo'ladilar. Shu bilan birga kurs oxirida ularda saytlar tuzish jarayoni qanday kechishi haqida aniq va batafsil ma'lumot, ishga kirish bo'yicha tavsiyalar va tayyor portfolio bo'ladi. Sayt tuzishni o'rganmoqchimisiz? Unda sizni kurslarimizda kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Juda yaxshi. Endi talabalarni ozgina ishlayotgan jarayondan kadrlar qo'ysak bo'ladi. Mana shu joyga. Deylik, qaysi talabani qo'ymadik. Mana shuni olsak bo'ladi kadrni. Mana shu ikkalasini olamiz. Ularda saytlar tuzish jarayoni qanday kechishi haqida aniq va batafsil ma'lumot. Va tayyor portfolio bo'ladi. Bu kadr o'xshamapti. Boshqasini qo'yamiz. Va tayyor portfolio bo'ladi. Sayt tuzishni o'rganmoqchimisiz? Unda sizni kurslarimizda kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Xo'p, buni oxiriga joylashtirdik. Mana shu kadrni qo'yilik, mana shu kadrni qo'ymadik. Saytlar tuzish jarayoni qanday kechishi haqida aniq va batafsil ma'lumot, ishga kirish bo'yicha juda yaxshi. Tajribaga ega bo'ladilar. Shu bilan birga kurs oxirida ularda saytlar tuzish jarayoni qanday kechishi haqida aniq va batafsil ma'lumot, ishga kirish bo'yicha tavsiyalar va tayyor portfolio bo'ladi. Sayt tuzishni o'rganmoqchimisiz? Unda sizni kurslarimizda kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Ana endi oxirgi o'zimizni manzillarni ham yozib yuborsang bo'ladi. Misol uchun Facebook, shunga o'xshagan ijtimoiy tarmoqlarni yozib qo'ysang bo'ladi. Men oldindan tayinlab qo'ygan, ya'ni bu After Effects dasturida tayinlangan ijtimoiy tarmoqlar bor edi. O'shularni hozir men olib joylashtirib qo'yaman oxiriga. Menda mana bunday ijtimoiy tarmoqlar yozilgan video oldindan tayinlab olgandim. Bu manzillar, misol uchun deylik, buni orqasini ozgina qoraroq qilib yozuvlarni ko'rimli qilishimiz uchun mana bu yerdan black videoni olib turib, buni tagiga tashlasak, ya'ni bu tomonga tushadi. Va buni position bilan ozgina bu tomonga surib qo'yamiz. Deylik, videomizning yarmida mana shu turadi va opacity'sini ozgina tushirib qo'ysak, ham orqa fon ko'rinib turadi, ham yozuvlarimiz juda ham yaxshi o'qiladigan bo'ladi. 70% qilib qo'yamiz. Ana endi mana bu qora fonimizni biz position nuqtasini bosib turib, ozgina nuqtani yurg'izib, buni oldingi darslarimizda juda ham yaxshi o'tgandik, bilib olganmiz. Va buni positionni orqaga suramiz. O'n tugmamizni bosib turib, nima qilamiz? Easy out va easy in qo'yamiz. Keyin buni mana bu joydan tezligini boshqarsak bo'ladi. Shu tezligini oxirigacha qilib qo'yamiz. Kelmoqchimisiz? Unda juda ham yaxshi. Boshqatdan ko'ramiz. Xo'p, buni sal sekinlashtirsak ham bo'ladi. Sayt tuzishni o'rganmoqchimisiz? Unda sizni kurslarimizda kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Juda yaxshi. Endi mana shu joyda musiqani tugatish oxirini kesib bo'lsak yaxshi bo'lardi. Musiqamiz mana bu yerda tugatib yuborish uchun biz to'g'ri keladigan ritmni
topib olsak, oxirgi mana bu joy bilan tugatib yuborsak bo'ladi. Sizni kurslarimizda kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Mana shu joyda misol uchun tugatib yuborsak bo'lar ekan. Mana shu joyga ozgina Ctrl Shift D ni bossak, o'rtasiga mana bunday yumshatib beruvchi, ya'ni bundan oldingi va keyingi audioni bir-biriga qorishtirib beruvchi perexodimizni qo'yib beradi. Juda yaxshi. Ana endi biz videoyimizni ozgina surib qo'ysak bo'ladi. Va mana bu videoyimiz ozgina qisqaroq bo'lgani uchun mana shu joydan kesib turib, buni ozgina R ni bosib sekinlashtirib qo'ysak bo'ladi. Siz, unda sizni kurslarimizda kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Yaxshi, endi buni umumiy belgilab turib, nes qilib olib, birlashtirib olamiz va bu yerga oxirgi ZTM, ya'ni cross dissolve qo'yib qo'yamiz. Salomat bo'ling. Yorug'likdan qorong'ilikka o'tadi. Juda yaxshi. Ana endi bir marta ko'rib chiqamiz. Assalomu alaykum. Ismim Muhammad Javohir. Toshkent xalqaro Vestminster universitetining biznes axborot tizimlari fakultetini tamomladim va hozirda front-end dasturlash sohasida ishlab kelyapman. Telegramda Mayoquz nomli kanalda 70dan ortiq o'zbek tilidagi video darslarini joylaganman va bu bilan birga Najot ta'lim markazida front-end dasturlash o'quv kursida dars beryapman. Bu o'quv kursimiz davomida o'quvchilarimiz HTML, CSS va JavaScript texnologiyalari yordamida turli murakkablikdagi saytlarni tuzishni o'rganishadi. Darslarimiz davomida bu texnologiyalarni chuqur o'rgatishga va ular haqida ham nazariy ham amaliy batafsil ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Kursimizni muvaffaqiyatli bitirgan o'quvchilarimiz shu sohada ishlay oladigan darajadagi tajribaga ega bo'ladilar. Shu bilan birga, kurs oxirida ularda saytlar tuzish jarayoni qanday kechishi haqida aniq va batafsil ma'lumot, ishga kirish bo'yicha tavsiyalar va tayyor portfolio bo'ladi. Sayt tuzishni o'rganmoqchimisiz? Unda sizni kurslarimizda kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Juda yaxshi, menga juda ma'qul bo'ldi. Va agar mobodo ranglarini to'g'rilab chiqmoqchi bo'lsangiz, umumiy bitdan mana bu yerda Lumetri Color degan panelimiz bor. Bu Lumetri Color'dan misol uchun deylik, ba'zi joylari sal qorong'iroq, ba'zi joylari yorqinlashib ketgan joylar bo'lishi mumkin. Ana endi umumiy adjustment layer ochamizdi. Adjustment layerni bosib turib, videomizni tepasiga joylaymiz va buni rang uchun belgilab olamiz, ya'ni uzaytirib olamiz. Hozir biz misol uchun o'zimizga yoqadigan lutlarimizni ishlatsak bo'ladi. Lut degani bu tayyor ranglar degani, tayyor ranglardan foydalansak bo'ladi. Uning uchun bizda mana bu yerda mana adjustment layerni bossak, Lumetri Color'da input lut degan joyi bor. Nanni ochib turib, browse'ni bosamiz va o'zimiz xohlagan lutimizni tanlab olishimiz mumkin bo'ladi tayyor ranglardan. Bu mana shunaqa tezkor qilinadigan ishlarda, ya'ni lutlar juda ham qo'l keladi. Sababiki, har bitta rangni bo'yab o'tirishga ancha vaqt ketishi mumkin. Tez-tez chiqarib yuboriladigan roliklarda mana shunday vaziyatlarda foydalansangiz bo'ladi. Misol uchun men hozir o'zim lutimdan foydalanaman. O'zimni lutimdan bosdim, mana rangimiz chiqdi. Bu juda ham bo'rtirilgan rang, bizga bunday hammasi kerak emas. Mana bu yerni bosib turib, ya'ni opacity'sini ozgina kamaytirib olaman. Yoki mana bu joydan ham tortsam kamayadi. Ozgina rangimdan qo'yib oldim. Endi ozgina kontrast beraman. Ozgina kontrast beramanda va videomni balansini to'g'rilab chiqaman endi. Ya'ni shunga moslab chiqaman. Agar rangim ko'p bo'lsa, yana ozgina pasaytirishim mumkin. Yaxshi, misol uchun 110 atrofida saturation berib qo'yaman. Endi ketdik ranglarni to'g'rilab chiqamiz. Mana bu joylar juda qorong'ilashib ketgan bo'lishi mumkin. Mana bu joyni misol uchun ozgina kontrast berishimiz mumkin bo'ladi va ozgina yorug'ligini tushirsak bo'ladi mana. Highlight'ni misol uchun tushirsak bo'ladi.
va agar mobodo kadrimiz ko'karib ketgan desangiz, siz ko'proq sariqni xohlasangiz, mana bu yerda temperatura degan joydan, ya'ni Kelvin, uni sarg'aytirishingiz imkoni bo'ladi. Va keyingi kadrimiz, bularga ham ozgina kontrast beramiz, ozgina ko'paymiz. Mana shu uslubda hammasini kontrastlarini to'g'irlab chiqsangiz bo'ladi. Ozgina mana bu joyda saturation bersangiz bo'ladi kadrga. Ozgina kontrast berib. Va bu yerga ham ozgina yorug'lik bersangiz bo'ladi. Bu tomonga ham ozgina yorug'lik bersangiz bo'ladi i highlightimizni tushirsak bo'ladi, chunki oyna juda ham yorishib ketgan. Rang qo'shganimizdan keyin kadrlarimiz og'irlashadi. O'shani hisobiga play bosganingizda kadrlar darrov o'ynamaydi. Qochish ehtimoli bor. Va mana bu joydan ozgina sariqlik beramiz. Ozgina ko'karib ketibdi, ozgina. Va ozgina kontrast ham beramiz. Juda yaxshi. Mana bu joyda ham kadrimiz juda ham qorayib ketgan. Ozgina yorishtiramiz va highlightni pasaytiramiz. I ozgina kontrast beramiz. Mana bu joyda Lumetri Color'da mana kadrni bossak bizda avtomatik tarzda effekt kontrol panelida Lumetri Color paydo bo'ladi. Uni o'chirib yoqsangiz bo'ladi mana. Agar mobodo Ctrl C bilan buni nusxasini olsangiz, keyin kadrga Ctrl V bilan nusxalarni bersangiz bo'ladi mana. Avtomatik tarzda yorishadi. Mana bu joylarga ham ozgina yorug'lik beramiz. Ozgina kontrast beramiz. Highlightni ozgina tushiramiz. Va bu joyga ham keyin yuzlari juda sarg'ayib ketgan. Sal mana bu yashil bor yuzlarda mana bu tintni biz bu tomonga suradigan bo'lsak juda ham ko'p emas u vaziyatga qarab. Xo'p, ozgina yana yorishtiramiz. Juda yaxshi. Misol uchun oldin va keyinni o'chirib yoqsak bo'ladi mana. Ancha farqi bor. Mana bu joyda ham xuddi shunday. Ya'ni bu ozgina yorishib ketdi, highlight tushiramiz. Mana shuni Lumetri Color'ni nusxasini olib turib, bu tomonga bersak bo'lar ekan. Ya'ni ozgina mana bu tintni tushiramiz, pushtiga tortib ketgan ozgina. Va ozgina exposure, ya'ni yorug'ligini tushiramiz. Juda yaxshi. Ctrl C. Ctrl V. Bu juda ham pushti bo'lib ketdi, ko'karib ketdi. Buni delete qilib, o'zinikini ozgina ko'tarib qo'ysak ham bo'lar ekan, ya'ni yorug'ligini o'zi yetarli. Bu yerga ko'p narsa shart emas. Hop, ana endi bu tomon. Ctrl V ni bosamiz va rangimizni qo'shib oldik. Yaxshi. Bu yerga ham Ctrl V qilamiz. Juda ham yaxshi. Highlightini tushiramiz ozgina. Ya'ni oldin va keyin ko'rsak bo'ladi. Ya'ni iloji boricha oq narsani oq, ko'k narsani ko'kroqqa tortib qilinsa yaxshi bo'lardi. Hamma narsa o'zining rangida ko'rinsa ham chiroyli chiqadi. Yettiga tushirib olaylik. Mana shunda nusxa olamiz va bunga tashlaymiz. Yaxshi. Ya'ni bizni bitta yutug'imiz hammasi bitta xonada bo'lgani uchun balanslari deyarli bir xil, o'shaning uchun biz
bitta rangini to'liq olganimizdan keyin qolganlarga nusxalarni ko'chirib beraversak bir-biriga tushib beradi. Juda yaxshi. Mana biz kadrlarimizni ham bo'yab oldik. Umumiy balanslarini berib, ozgina ranglarni to'g'rilab chiqdik. Mana agar mobodo rangini olib tashlaydigan bo'lsam, soch mana bu kadrda ko'rsak bo'ladi. Ozgina sariqlik va ko'k rang bergan. Ushbu darsimizni mana shu joyda yakunlaymiz. Assalomu alaykum.